Assalomu alaykum, butun O'zbekiston xalqi, yurtdoshlarimiz, dindoshlarimiz, meni kuzatib boruvchi insonlar. Oldin ham sizlarga aytganman, men prezidentimiz mana shu olib borayotgan siyosatlarni, islohotlarni qo'llab-quvvatlagan holatda va boshqa mana fuqarolarimiz ham, tadbirkorlarimiz ham, misol Surxondaryoda hamma prezidentimizni qo'llab-quvvatlaydi. Chunki juda u kishiga olib borayotgan mana chiqishlari, bir olib borayotgan mana qarorlari bizni foydamizga, har bir chiqarayotgan qaror bizni foydamizga bo'layotganini biz bilib turibmiz. Chunki vijdonimiz toza, iymonimiz mustahkam, u kishi har bir chiqarayotgan qarorlari mana shu dindan olingan, kitobimizdan olinib, xalqni foydasiga bo'lsin, shu xalqimiz boy bo'lsin, rivojlanaylik, gullab yashnataylik. Chet mamlakatda misol yuqori turib, mana tad mamlakatlardan ziyoda bo'lish maqsadidan xalqimizda turmush hayotda yaxshi bo'lishi, oilalar ajrashmasligi, insonlar kambag'al, mana endi boylarimiz ko'p, kam emas. Shu ayrim juda ham qiynalib qolgan ag'imidagi fuqarolarimizni ham yuksak bir darajaga yetkazdirish niyatlari prezidentimizdan. Bu narsaga biz ishonamiz, qo'llab-quvvatlaymiz. Men kecha kuzatib bordim, Qidirnazar Oloqulov aka mana nima deganlar, Qidirnazar aka fuqarolik sudini oldida manga juda tegib ketdi. Endi bilmayman, kimlarga, fuqarolarga atab aytyaptilar, butun xalqni, jamiyatni og'izlariga olyaptilar. Hozir mana eshittiraman sizlarga, eshitinglarda. Holatga kelib qoldi. Buni tan olishimiz kerak. Buni biz diniy ilmlarni rivojlantirish orqali qalbimizda Allohni joylab, iymonimizni mustahkamlab, hayoni, iboni, vijdonni. Endi eshitinglarda, bu kishi aytyaptilarki, erkak buzilsa jamiyatda oila buziladi deyaptilar, ayol buzilsa esa jamiyat buziladi deyaptilarda. Endi bir savolda Qidirnazar aka sizga, nima bironta qarindoshingizga bizni o'xshatyapsizmi yoki bir singlingizgami, qizingizgami, xotiningizgami degan bir savol kelyaptida. Siz jamiyat ayol buzilib ketdi, rasvo bo'lib ketdi, endi biz diniy nimalarni nima qilib ibo hayoni chiqarib beramiz deyapsiz. Shu yoshga kirib o'zingizni qilayotgan ishingizni qarangda, endi yana bizga ibo hayo haqida gapiryapsiz. Hammasi uje deysiz, achinarli holatda kelib qoldik, jamiyat buzilib ketdi, ayollar hammasi deyapsiz. Hammasi demang, balki sizni qarindoshingiz buzilib ketgandir, balki sizni bir jiyaningiz Turkiyaga bir fohishalikka ketgandir, balki nevarangizdir, balki bir qarindoshingizdir. Hammani o'zingizga o'xshatmangda, partiya ochar ekansiz, nima qilasiz bizni nomimizdan gapirib? O'zingizni foydangizni ko'zlab butun xalqni qashshoqqa chiqaryapsiz, butun jamiyatni korrupsiya botqog'iga botib ketdi, qo'loq deyapsiz. Qo'loq deb kimni aytadi? Qo'loq deb ongi yo'q insonni, ilm darajasi, saviyasi past insonni, dindan xabari bo'lmagan insonni, kecha kunduzda bakalashka terib, salavan terib kun keradigan inson, umuman nimasiga, fikr salohiyatiga yetmaydigan insonlarni qo'loq deydi. Qo'loq qaysi davlat bilasizmi? Qo'loqqa hali biz kirganimiz yo'q. Qo'loq bu Hindiston. Hindistonni borib ko'ring, qo'loqligini ko'rasiz. Siz bizni kimga o'xshatyapsiz? Siz o'zingizni foydangizni ko'zlab partiyaga ovoz beringlar, men sizlarni yorug' nimaga chiqaraman deb, xuddi bir nima jinmi, bir sehrgarga o'xshab odamlarga va'da beryapsiz. O'zingizni nimangizni o'ylayapsiz, foydangizni, manfaatingizni o'ylab hukmronlik ustiga chiqaman deyapsiz. Sizga kim hukmronlik beradi? Kim sizga imzo beradi? Sizga hech kim imzo bermadi. Hattoki siz dars bergan o'sha rektorlik qilgan, hattoki universitetga keyinchi sizga biron kishi imzo beradi. Sizga hech kim imzo bermaydi. Siz uni majburlab odamlarga pul berib, imzo berib, senga moliya vazirligini beraman, prezident bo'lsam senga uni beraman, sen vazir bo'lasan, sen maslahatchim bo'lasan deb o'zingizga o'xshaydigan stovasmoylarni oldingizga yig'ib olib, taraqqiyot etishimiz kerak, gullatishimiz kerak, qashshoqlikdan chiqarishimiz kerak, zavodlar qurishimiz kerak, ishlab chiqarishimiz kerak. Qilishingiz kerak bo'lsa o'zingizga qilib olavering, dasturingiz bo'lsa o'zingiz odamlar va jamiyatga chiqing deb
tushuntiring, nima qilasiz, bir prezidentni bir yomonlaysiz, bir qarasa mana bizda buzilib ketgan deyapsiz. Bironta joyda ko'rdingizmi, bir asosiz bormi shuncha qizlarda, hammani qo'shyapsiz, uni qatorida sizni qizingiz ham bor, uni qatorida xotiningiz bor, onangiz bor, balki shularga o'xshatayotgandirsiz bizni. Biz hali unaqa bo'lganimiz yo'q. Biz xudoga shukur shu vatanda, shu ona yurtimizda prezidentimizni juda yaxshi ko'ramiz biz. Biz bu bo'lgan ishonchimizni siz nima haqqingiz bor yomonlab bizni nimamizni sindirishga nimaga da'vat qilyapsiz siz? Nima uchun urush talab qilyapsiz? Boykot qil deyapsiz. Kimga boykot kerak? Kim norozi? Ko'rsatib beringchi, kim norozi? Kim? Hukumat va davlat bo'lgandan keyin mana norozi bo'lsak boramiz, o'zimiz muammomizni hal qilamiz. Sizga bizga yordam berdingizmi? Mana biz murojaat qilsak o'zimizni prezidentimizga murojaat qilyapmiz. Hamma yordamini olyapti, to'g'ri? Adolat qaror topadi, harakatda barakat. Qo'limizda bir 100 million pul yo'q boru, lekin shu 100 million ishlab o'tirib, prezident yomonlaversa, pul tug'ib beradi. Akallani ishlatsak, bir narsam salohatimiz yetsa, avval Alloh deb bismillah deb barakasini Xudo bersa, shuni bir ishlatsak, bir so'm, ikki so'm pul keladi. O'tirgan joyimizga bizni davlat boqishga majbur emas-ku? Yo majburlik joy bormi? Yo bizga davlatga bir narsa berib qo'ydikmi? To'g'ri, biz tadbirkor bo'lib soliq to'laganmiz. Bizdan balki nima foydamiz tegadi, lekin siz davlatga nima foydangiz tegdi? Nima foydangiz tegdi, Alloh? Oldingizga bir gala stovasi mo'ylardi yig'ib olib, bob o'ylardi. Bir nechtasi alkashxonadan chiqqan hammasi nima deyapti? Unisiga aytdim, imzo bermayapsam, bitta yo'lingizni bir mo'ylab o'tirdi, bir yoshim deydi, 38 va 40 deyapti. Qo'rqoqlar, qo'rqoqlar, ke, qachon bizga yordam bersan? Ya, sen kimsan sen? Qo'rqoq deb bizdi. Sen kimsan? Senga nima biz dolishimmi imzo berib? Bizni qo'llab-quvvatlab deb majbur bo'ladim. Men shuncha partiya ko'rdim, shuncha Amerikalarda saylovlarini ko'rdim, Rossiyanikini ko'ryapman, o'zimizni ham bo'lgan necha marta. Hali bironta bir lider chiqib, yo partiya a'zosi chiqib, birontasi bir-birini yomonlagani yo'q. O'zini dasturini chiqaradi, maqtaydi, odamlarga mana shunaqa qulaylik bo'ladi deb nima dasturini tushuntirib beradi. Ma'qul kelgan odamga haqiqatdan ham shu nimaga loyiq ekanligi ishonch hosil qilgan odam, u insonni birinchi biz kuzatamiz, chiqayotgan so'zi dilidan chiqyaptimi yo tilidan chiqyaptimi yoki o'zini foydasini ko'zlab aytyaptimi deb e'tibor qaratganmiz. A siz nima qilyapsiz? Meni militsiyalar olib ketdi, SNBlar olib ketdi, a mana shuncha chiqish qilyapsiz. Biror marta ichki ishlarga nimaga telefon olyapsan, nimaga video olyapsan deb aytayotgan bo'lmasa, biror marta mana uyingizga nima qildingiz, butun blogerlar bordi, o'zingiz chaqirdingiz, birontasi borib sizni yaqasa tutgani yo'q, o'zingiz aytdingiz savollaringa javob beraman deb, o'zingiz qochib ketdingiz savolga javob berolmay. Siz unday savolga javob berolmasangiz, siz qanday o'zingizni prezidentman deb atay nima qilyapsiz, e'lon qilyapsiz? Hali bir nimaga partiyaga kirganingiz yo'q, men уже prezidentman, men unday qilaman, men bunday qilaman, men gullataman, men fohishalarni kamaytiraman. Kim fohisha? Hozir aytyapsiz, Ukrainami qay, Turkiya bilan Gruzinmi, nimani aytyapsiz? Butun fohisha qizlar to'lib ketdi O'zbekiston deyapsiz. Siz bu gapingiz bilan o'zingizga plus olmoqchimisiz? Bizni qizlarni nimalarni jalabga chiqarib, o'zingizga plus olib, mana men shularni chiqaraman deyapsiz. Nima? Ularga nisbatan qanday nimangiz bor? Nima o'g'illaringizga yo har bir erkakka to'rtta to'rtta xotin qilib berasizmi? Nima qilib berasiz? Qanday bir karomat ko'rsata olasiz? Shunisini ham aytingda. Nima demoqchisiz? Ka yerga urib. Ko'rdingizmi ko'zingiz bilan? Men Facebookda ko'rdim deyapsiz. Hozir hamma narsa chiqyapti Facebookda, siz haqingizda biz ko'ryapsiz. Alkash arg'ichib yurishingizni bilamiz. Kayf qilib yurganingizni bilamiz. Rektorlik vaqtida rossa talabalardan pul olganingizni bilamiz. Agar gapirsak, siz jamiyatda yordami tegmagan, bir xalqqa yordami tegmagan bir insonsiz. Siz o'tirib yana karillayapsiz. U chiqishingizni to'xtating, mayli saylov qilyapsiz, narsa qilyapsiz, odamlarni majburlab olmang. Siz chiqish etishda o'zingiz taklifingizni aytavering. Xohishi bor odam sizni oldingizga boraveradi. Bir qarasa prezidentga iste'fo so'rayapsiz, bir qarasa Saida Mirziyoyeva qizlariga yopishib, ikki qizingni deyapsiz. Nimasidan oyog'idan tortib deyapsiz, nima qilish kerak deyapsiz. Sizni qizingizni borib birov shunday qildimi yo prezidentimiz sizni shunday qildimi? Siz nima haqqingiz bor prezidentimizni bunday
nima loy chaplayapsiz, tuhmat qilyapsiz. Asosingiz bormi? Prezidentimiz nima uchun dunyoni mana butun chegaralarni ochib, butun hamma bilan hamjihatlik bo'lyaptilar? Nima uchun? Nima uchun so'z erkinligini berdilar? Oldin yo'q edi-ku bizda. Nima uchun mana YouTube'lar chiqarib blogerlar tashkil etdilar? Kim xatolik bo'lsa, narsa bo'lsa, menga chiqarib beringlar. Men ishlamayotgan odamni ishlataman dedilar. Chunki o'zlariga xolis edilar. Haqiqatdan ham vijdonlari toza, birovni oldiga muttahamlik joylari yo'qlarki, shunday mana martlarcha chiqurdilar. Lekin ayrim hukmlarimiz bizga qarshi chiqyapti. Chunki ularni qilayotgan qirg'ilishini chiqaryapmiz. Biz prezidentimizga aytyapmiz, biz to'g'ri tushun. U kishi bizni mana bo'lim muammolar desa xalq beryapti, tegishli katta-katta tashkilotlar. Toshkentda yuqorida turadigan tashkilotlar. Siz nima bilan prezidentga yopishyapsiz? Ha, siz ichki ishlar o'lib ketibdi, ichki ishlarga ham yopishing. Ichki ishlarni gapiring, ichki ishlarni kattasini gapiring. Ha, sizni davlat xavfsizligi olib ketibdi, davlat xavfsizligi xizmatini gapiring. Bo'ring eshigini tagiga video qiling, zo'r bo'lsangiz. Nima qilasiz prezidentga yopishib? Agar sizni prezident agar unday qilaman desalar, sizni bir sekundda, u shart emas. Siz o'zingiz ataylab bo'lmagan narsani chiqarib, butun dunyoga aytmoqchisizki, mana men prezident mana meni mamday qildi, mana bunday asosiz bo'lmayapti. Mana olib kelib saylov beryapsiz. Bir og'iz adliyasizga bir og'iz qo'pol gapirdimi? Gapirgani yo'q. Shu yerga mana fuqarolarlik nima sudxonasini oldiga chiqish qilyapsiz. Bir olib kelib gapirdimi? Gapirgani yo'q. Hech kim gapirmayapti. O'zingiz odamlarni nima qildiryapsiz? Lekin bu qilishingiz bir tiyin, bir tiyinga kerak ham emas siz. To'g'ri gapda bir jamiyatga, bir xalqqa bir tiyin non bermagan odam o'zingizni men prezident bo'lib olay. Nima qilasiz? Tuyi hamumni oziqibdi deydi, maymun Bridvanni bekordan bekor aytmagan. Nima qilasiz ki, bir o'zingizga o'xshab manday YouTube'lar chiqarib, butun xalqqa bizni yomon ko'rsatib, hammani yomon ko'rsatib beryapsiz. Kim sizga vakolat berdi? Hozir ataylab mana shunda to'xmatlar qilyapsiz, narsa to'g'ri to'xmatga hozir sizni mana shu qilayotgan ishlaringizga jazo bor, qonun bor. O'sha qonunda agar o'zi sizga olib kelsa, siz aytasizki, "Ha, meni Shavkat Mirziyoyev Muromon 3 qildi, prezident qildi" deb aytishingizni ham biladi. Lekin mayli, qo'y deyapti, miyasi aynigan chol deyapti, gapiradi, qo'yadi deb sizga mana e'tibor ham bermayapti. Shuncha mana e'tibor qildingiz, birun kishi kelib uyingizni bostimi? Bosgani yo'q. O'zingiz bir gala shalaqlarni chaqiryapsiz, uyushtiryapsiz-da provokatsiya qilib, birovni bo'yniga to'xmat qilib bildiryapsiz. Agar tegishli tashkilot bo'lsa, sizda qilaman desa, hey shalaq xotinni jo'natmaydi. Shuna oladi, shuna olib ketadi, bo'ldi, tamom bo'ldingiz agar Islom Karimov prezidentimiz davrida bo'lganda edi. Shuna bo'lar edingiz, aniq shuna bo'lar edingiz. Bu prezidentimiz sizga gapirmaydi, o'shingiz bo'lsa, halolingiz bo'lsa, agar qonuniy, halolli imzo yiqayotgan bo'lsangiz. Ko'rib o'tiribman, mana Ozodbek amoz bir ikkitasi Rossiyadan telefon qilyapti, pul berib, odamlarni kartasiga tashlab, mana qiynalib qolganlarni nimasi shu qiynalib qolgan vaziyatidan foydalanib, ojizlik faoliyat nimasidan foydalanib, o'zini shahrida emas, boshqa yurtda o'tirib, nochorlikdan, ilojsizlikdan bechoralar roz bo'lganini ham menga aytishyapti. Nima qilasizlar menga mana odamlar berdi, Rossiya berdi, u berdi deb yolg'on gaplarni gapirib. Qo'yinglar, oliqlarga super zvezda bo'laman deb nima qilasiz? Buncha bir safsata gapni gapirib. Bir birinchi bir xalqqa, bir insonga yordam beringda, keyin chiqib karillang, xo'pmi?